Pulingiz yo'qmi? Quyosh panellarini xonadoningizga 20 kilovatgacha bo'lganini biz o'rnatib beramiz. Bir sim pulingiz keragi yo'q. Bugungi obyekt haqida gaplashadigan bo'lsak, Toshkent shahar, Rohatdamiz. Rohat круг idan bir 50 metr masofada ichkariga kirganda Softangel MChJga o'rnatib berganmiz 100 kilovatli quyosh stansiyasi. Mana shunaqa chiroyli tartibda joylashtirib, 100% ga эффективность ini oshirib berganmiz. Угольник основания bilan berganmiz. Nima uchun угольник основания deydigan bo'lsak, to'g'ri, qimmatga tushishi mumkin, kimlardir uchun arzon deyishi mumkin, zanglaydi, chiriydi. Yo'q, краска qilib, chiroyli qilib o'rnatib berganmiz. Har doimgidek kabellarimiz Lider 1.6 kabellardan foydalanganmiz, силовой larimiz ABBga alyumin kabellardan foydalanganmiz, оцинковка metallarimiz, konstruksiyalarimiz juda chiroyli holatda. Xo'p, nima demoqchiman? 20 kilovatli quyosh panelini kredit asosida xonadonlarga o'rnatish imkoniyati bor. Yashil energiya именно tarifi bor. Bizga aloqaga chiqsangiz, hammasini batafsil, xonadoningizni o'rganib, batafsil chiroyli qilib tushuntirib beramiz. Sizni расход ingizdan kelib chiqib, xonadonga qancha tok ishlatyapsiz, bularni hammasini o'rganib, bular mutlaqo tekin.